Xullas, do'stlar, biz jim tur, salomlashaylik. Jim tur. Xullas, biz Mister X bilan urushib qoldik. O'zi birinchi boshladi. Men mana shunday baland joyga chiqib oldim. U ana pastda konda yuribdi. Ikkalamiz bir-birimizga urush boshladik. Kim ekan deya. Hech narsa qilmaydi. Bilarmiding yarimtalik bloklarni? O'shalar bilan ba'zan zo'r qilibdi. Nima qilay? So'radimmi? Seni kelishingga juda zo'r tuzoqlarim bor. So'radimmi? Men qanaqa tuzoq qo'yding? Seni ogohlantiray deyapman-da. Fatillarni ketishdi. Yig'ishtirib oldim. Bo'ldi endi. Uyimni jihozlashim kerak. Hop. Bu yerga 3 ta pechka turadi. Xo'sh, bu yerga esa verstak. Bu yerga yoniga yana bitta sandiq. Krovat. Sandiqqa narsalarni tiqib tashlashimiz kerak endi hammasini. Keyin o'zimiz keraklilarini qaytarib olamiz. Har zamon Mister Xga qarab turish kerak. U tepaga chiqayotganini ko'rib, tezroq narsalarni solib. It bo'ri chiqmadi. Zo'r bo'lardi, suyagim bor edi. Bobik bu yoqqa derdim. Hayot bu komediya. Kim uchun abediya? Hech narsa qilmaydiya. Yasha vochacha. Vochacha, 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 vochacha. Sen qanchalik kuchayding? Dahshat. Udarmi? Senga qancha kuchayish kerak? Menga hali ham yetolmaysan-u. Sen chiqishga urinyapsanmi? Hayot bu komediya. Hech narsa qilmaydiya. Yasha vochacha. Vochacha, vochacha. Sigma, sigma boy, sigma boy. Men ketdim. Nimadir topib kelay. Nimadir portlatdi shu. Lekin men o'lmadim. O'lmadingmi? Yo'q. O'lishim kerak edi. Kirib bir portlagandir. O'lganingda yana qaytib kelarding-da, ungacha pastga tushib men narsalaringni yig'ishtirib. Voy yo'q. Kallangizga qo'yil lekin bor-ku. Suvga sakray deyapman, qo'y deyapman-da. Kallasiz. Mister X. Suvga sakray deyapman, qo'y deyapman-da. Ovqat ketmayapti menda, negadir. Sen tepaga chiqyapsan? Yo'q. Ovqat izlayapman. Ey, ey, ey. Yo'q. Ey, bitta qara. Temir ishton. Temir ishton bular. Ha? Hech narsa, hech narsa. Zato sendan kuchliroqman. Qo'limdagi narsa ko'rinmayapti senga. Qani? Nima? Oltin bolta. Boltang nima qilaman men? Bitta oltin yetmayapti-da. Hali ko'p oltin yetmaydi. Oltindan 3 ta yasab oldim. Nima qilay, so'radim. Aytgim keldi-da. Ko'rding? Shu payt qara bitta qo'shiq esimga keldi. Kamina 6 утра. Chiqay xullas. Meni o'ltirasan, nima qilasan? Qani portlatgan joy? O, Kayf. Sensatsiya, portlagan joy. Bekor sen o'sha yerda bo'lmagan ekansan-da. Ha. Men bir amallab lavani oldiga tushib olishim kerakda. Qara, sen bilan savdolashaman. Sen ham menga teginmaysan, men ham senga teginmayman. Sal pastroqqa tushaman, sen ham sal teparoqqa chiqasan. Savdolashamiz. Tushma. Tushmaymi? Mayli sen. Mayli, tushchi. Birga bir bo'lma. Yo'q. Hali birga bir deganda. Xullas, sal teparoqqa chiq, savdolashamiz. Temiringga nima beray? Oltin olma. 3 ta olma, 3 ta zumrad beraman. Nima zumrad? Bo'pti, 6 ta o'stiruvchi. 9 ta suyakka rozi bo'l. 3 ta temiringga. 3 ta temir uchun 9 ta suyak, 3 ta olma. 3 ta steyk ham. Bo'pti, 3 ta steyk. Mana anaqa. Bo'laman 3 ta. 3 ta temirga 3 ta steyk. Rozimisan? Juda kam. O'zing bilasan. Men sandiq ham tez tayyorlab qo'yavrim. Agar tagimdagi blokni kavlayversam tamom. Sen hali ham ovqat izlayapsan? O'zimni temir topishga harakat qilyapman. Bu to'xta, meni qumim bor edi-ya. Ha, qum bor ekan, qum bor ekan. O, oyna yasab, polni yasab, pol qiray. Sen tepadan tomosha qilaman. Endi u yer uchun Ko'mir, ko'mir, ko'mir. So'kinmay. Hmm. Nima birinchi bu yoqda? Agar bitta oynani xato qo'yaversam. Yo'q, qo'yib bo'ldim oynani. Endi seni tepadan tomosha qilaman. Просто kichkina joy ekanda, hammasini bitta joyga qilsam o'lamanmi? Nahotki shuncha qumim bekor ketdi. Ha, bekor ketibdi. Qumli joyga bir amallab o'tishim kerak, lekin yog'ochlarim kamda. Pastga sakrasam suvni ortida qum bor. Sen qayerdasan? Bo'pti, qara, urushmay turaylik. Men pastga tushib 3-4 ta narsa olay. Yo'q, to'xtada. Men tepaga chiqay. Ha, давай tepaga chiqib, qum olib kel, qum. Qum? Ha. Qumim yo'q-da menda. Bor ana, suvni yonida. Sen tushgan joying sal narirog'ida. O'sha qumlardan olib kel. Qurbon ekan. Ha. Temir nechta? Bitta. Menda ko'p ekan. Sen qayerdasan? Savolda. Kondamisan? Chiq tepaga. Iltimos sendan. Iltimos. Ko'mir. Ko'mir debman, tfu. 3 ta temirga 3 ta steyk almashaman. 3 ta steyk, 3 ta olma. Oxirgi taklif. Undan boshqa savdolashmayman. Olma. Oddiy ol, oddiy olma. Oddiy olma. Mayli. Senga temir nimagadir kerak-da. Bir so'ramaysan. Bitta qitmirlik qilishim kerak-da. Bo'pti, qara. 5 ta temir. 5 ta temirga mana nima so'raysan? 5 ta temirga. O'ylab ko'raman. O'stiruvchim, suyak, zumrad, факел im ham bor. O'zimga ham bor. Teri bitta. Oltita temir bor, yo'q, oltita temir. Beshta. Oltita temirga. Kel endi. Xullas, seni qachondir o'ltirarman. To'g'rimi? Xullas, do'stlar, bu ikkinchi qism edi, bu выживания ni. Yoki uchinchimi? Xullas, bu ham tamom. Xullas, bunda biz bitta bo'lsa-da qishloq topishimiz kerak. To'g'rimi? To'g'ri. Hammaga xayr.